aziz o'quvchilar biz o'tgan darsimizda materiallar to'g'risida demak tanishib chiqdik bu darsimiz render to'g'risida bo'ladi render darsligiga kirishdan oldin renderimiz yana ham tabiiyroq chiqishi uchun bu interyerimizga polni modelni olib kirmoqchiman hozir model papkasidan mana shu 16 oltinchi modelni olib kiraman modelni olib kirishdan oldin uni adresini kopiya qilamiz max file customize ga kirib configure user patch kiramiz external fayles edni bosib mana bu joyga o'sha adresni stavit qilamiz va mana buni bosib qo'yib use patch bosiladi va ok deymiz shunda de, bizada demak mana shu modelimizni teksturalari interyerimizga to'g'ri tushadi endi bu papkani ichida ahamiyat bersangiz uchta max fayli bor man mana misol uchun tablitsaga o'tkazib ko'radigan bo'lsam uchta max fayli bor ularni ichida mana ikki ming o'n besh degani bor demak bu modelni oldin ochib uni tekshirib ikki ming o'n beshda saxranit qilib qo'yganman bu juda ham qulay ya'ni bitta modelni tez tez ishlatib turadigan bo'lsangiz uni o'sha ishlaydigan maxzda ochib tekshirib xatolar yo'q bo'lsa o'sha misol uchun o'sha maksni qaysi versiyasi bo'lsa yoki biron bir o'ziz esingizda qoladigan biron bir belgi bilan сохранnit qilib qo'ysangiz siz bilasizki bu modelni siz tekshirgansiz va keyingi ishlarda to'g'ridan to'g'ri o'zingizni sahnangizga olib kirishingiz mumkin bo'ladi ya'ni bu narsa ish jarayonini tezlashtiradi mana hozir bu papkada boshqa demak max fayllari ham bor endi ular ham to'g'ri bo'lishi mumkinu baribir buni ochib tekshirganimda mana shu ikki ming o'n besh deb alohida saqlab qo'yaman demak modelni sahnamizga olib kiramiz va mana ahamiyat bersangiz model to'g'ridan to'g'ri tushib keldi ya'ni merch oynasi chiqmadi ba'zi bir modellarda shunaqa ham bo'lib turadi ya'ni ba'zi birlari shu merch oynasi bilan demak ochilib merchni tanlaymiz ba'zirlarida to'g'ridan to'g'ri sahnamizga tushib keladi endi bu modellarni ichidan mana shu pol bizga kerak xonani o'rtasiga joylashtiraman xonadan chiqqan qismi ya'ni xonani tashqarisidagi qismi bizaga hech qanaqasiga xalaqit bermaydi chunki biz renderimiz xonani ichida bo'ladi kameraga o'tib interaktiv renderi ishga polni material hozir to'g'ri ko'rinmayapti tekshirib demak material editorini ochib bitta bo'sh sharikni belgilab bo'sh sharikni belgilab pipetka yordamida bu mat materialni demak chiqarib olamiz materialimiz edi. shu narsani ham esdan chiqarmasligimiz kerak ba'zi bir virey materiallari koronada render qotganimizni ko'rinadi ba'zi birlari mana bunga o'xshab hozirgi holatga o'xshab ko'rinmaydi shunaqa holatda biz o'sha modelni avto сохранение o'sha modelni o'zini olib pipetka yordamida mana hozir ko'rdim vire material biz buni koronaga kerak bo'ladi belgiladim o'ng taraf bosib korona konvertor Uh, belgilangan modelni o'zinigini konvert qilishimiz kerak o'shaning uchun mana bu joyini yoqaman start conversion deymiz uh, o'sha demak modelni teksturalari ko'rinishi uchun mana bu joydan enableni bosishimiz kerak agar enableda ko'rinmasa unda mana materialga kirib uh, difuz kartasiga kiramiz birinchi yoki ikkinchi farqi yo'q bitmapiga kirib mana show shaded degan demak bo'limini bosib qo'yamiz o'shanda materialda ishlatilgan teksturamiz bizaga ko'rinadi endi yana hamma narsani qo'yib yuborib interaktiv render ishga tushiradigan bo'lsam bu polimiz renderda ko'rinishni boshladi demak renderda ko'rindi endi umumiy render, umumi, uh, render to'g'risida gaplashamiz render bu uh, nima degani uh, uh, yani render bu soddaroq qilib tushunadigan bo'lsak bizni sahnamizdagi demak modellar materiallar yorug'liklarni kompyuter o'zi hisoblab ya'ni mana shu render plagini hisoblab bizga uh, rasm holatida ko'rsatib beradigan bir jarayon hisoblanadi Uh, render ikki xil turda bo'ladi uh, render renderni no o'zi va interaktiv render uh, render bilan interaktiv renderni farqi misol uchun hozir uh, mana shu kameradan renderni bosadigan bo'lsam mana render ketdi no o'sha render, render paytida biron bir uh, misol uchun uh, interyerda ish qiladigan bo'lsam bu renderda ko'rinmaydi lekin agar man interaktivni bosib qo'yib bu interyerda nimadir ish qiladigan bo'lsam bu narsa mana renderda ham ko'rinishni boshlaydi ya'ni interaktiv render degani bu nisbatan sifati pastroq va o'sha tez ko'rib olishimiz uchun bir render turi hisoblanadi to'g'ridan to'g'ri biz misol uchun man hozir stopni bosdim interaktivga mana bu joydan renderni bosadigan bo'lsak kompyuter demak bu sahnamizda ishlatilgan material demak yorug'liklar modellarni hisob kitob qilib sifatli qilib bizaga uni rasm holatiga chiqarib beradi renderni ham o'ziga yarasha bir qancha demak nastroykalari bor ulardan mana asosiysi ayniqsa mana korona renderda mana post bo'limi hisoblanadi mana bu joyga kirgandan keyin bularni bir qancha o'zgarishi nastroykalari bor bu наstroykalar bilan albatta biz juda ham chuqur hozir ko'rib chiqmaymiz interyer darsligida eksteryer darsligida bu demak render nastroykalari bilan juda ham batafsil tanishimiz mumkin bo'ladi misol uchun mana shu post bo'limida expe show degan demak насstroykasi bor bir qiladigan bo'lsam bu xonamni demak sun'iy ravishda yoritishim mumkin bo'ladi undan keyingisi misol uchun highlight compress degan buni parametri mana bunaqangi kuyish qismlarida yorug'liklarda kuyish qismlarini yo'qotishga xizmat qiladi mana misol uchun buni qancha ko'taradigan bo'lsam xonada svetdan tushgan yorug'likdan demak kuyish holatlarini kamaytiradi Uh, undan keyin white balance degan demak nastroykasi bor undan demak xonadagi umumiy uh, gammani sovuqroq yoki issiqroq qilib o'zgartirishimiz mumkin uni ham bemalol mana pastroq tushirib teparoq ko'tarib ishlatib ko'rishimiz mumkin uh, deylik misol uchun mana kontrast agar ko'proq uh, son bilan yozadigan bo'lsam xonamda demak yana ham o'sha rangli контрастныйroq ko'rinishni boshlaydi va shunga o'xshab tayyor bu demak rasm uchun ishlatiladigan nastroykalar bor mana lut degan bo'limini yoqib ishlatadigan bo'lsak xuddi bir fotoshopda bu rasmni bir обработка qilgandek bizaga demak bu xona uchun tayyor оbрaboтка nastroykalarini tanlab olishimiz ham mumkin bo'ladi albatta bu nastroykalarni hozir mana yuzakki ko'rib ketyapmiz interyer darsligida biz bu demak nastroykalar bilan yana ham batafsil tanishib chiqamiz qaytaraman endi misol uchun render plagini nimaga biz korona ishlatyapmiz nimaga vera emas nimaga boshqa emas aslida o'zi judayam ko'p render plaginlar bor ulardan misol uchun eng mashhurlari bu korona render viray ef uh, storme degani bor yana misol uchun red shift degan uh, render pluginlari bor endi ularni ham o'zigarasha qulayliklari uh, bor har bir render plaginni o'zgarasha bir plyus va minus taraflari bor misol uchun uh, korona renderni minus tarafi bu uni uh, uzoq vaqt render qilishi deyishadi undan boshqa minus tarafi deyarli yo'q judayam sodda ishlashga juda judayam qulay qilib chiqarilgan lekin uni eng katta minus tarafi bu uni render vaqtini uzoqligi deyishadi lekin agar sizda kompyuteringizni kuchi küçü, kuchli kompyuter bo'ladigan bo'lsa demak sizda bu muammo ham bo'lmaydi vereyni ham o'ziga yarasha plyus va minus taraflari bor o'zi aslida hozirgi kunda korona render bilan verey render ya'ni verey plagini aslida bitta kompaniyaga tegishli hisoblanadi Uh, oldin bu korona render plagini alohida kompaniya bo'lgan uh, alohida kompaniyaga tegishli bo'lgan hozirgi kunda demak bu ikkalasi bitta kompaniyaga tegishli o'shaning uchun ham vereyni materiallari bizada koronada ba'zi bir materiallari to'g'ridan to'g'ri doğru tushadi to'g'ridan to'g'ri ularni render qilishimiz mumkin bo'ladi endi misol uchun mana shu korona uh, render plaginini ham versiyalari bor misol uchun manda hozir mana oltinchi versiyasi turibdi buni misol uchun ikkinchi uchinchi har xil versiyalari bor o'sha versiya qancha baland bo'lsa demak bu shuncha yangi versiya hisoblanadi versiyalarni orasida ham farqi bo'ladi bularni yani, ham kuzatib turish kerak ish jarayonida shu youtubeda misol uchun har olti oyda har bir yilda koronani yangi versiyalari chiqadi o'sha versiyada nima qo'shimcha nima yangiliklar qilinganini bitta video qilib ko'rsatib borishadi mana shu narsadan ham xabardor bo'lib turish kerak qancha yangi versiya bo'lsa shuncha qo'shimcha misol uchun foydali qo'shimcha parametrlar qo'shilgan bo'ladi demak renderda misol uchun ko'p ishlaydigan mana shu render oynasi deydigan bo'lsak ko'p ishlaydigan parametrlari mana mana shu post parametri va Uh, light mix degan parametri bor mana shu ham ko'p ishlaydi va uh, render nastroykasidan demak biz yana bitta qaytaramiz agar sizda corona render qo'yilmagan bo'lsa o'zi odatda biron bir standartda turgan bo'lsa mana shu uh, f 10 yoki mana render setup bo'limiga kirib renderer degan demak qismidan mana menda manda ham bor corona ham corona uh, renderga demak qo'yamiz va bizada mana performancga kiradigan bo'lsak korona renderni нastroйкаlarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi u nastroykalardan eng asosiylardan bittasi demak bu mana bu render hiden geometry ya'ni bekitilgan obyektlarni ham render qilish va mana vaqtiga qo'yishimiz mumkin misol uchun bitta render kadrimiz qanchada render qilish kerak misol uchun bir soatmi ikki soatmi qo'yishimiz mumkin demak denoiz degan denoiz degan parametr bor ya'ni renderda renderimiz sifatini oshirishga xizmat qiladi kamera mana exposure degan parametrlarni bu yoqdan ham va render oynamizdan ham bemalol ochib no, ishlatishimiz mumkin mana ahamiyat bersangiz o'sha renderga tegishli parametrlarni biz uchta uh, joydan ishlatishimiz mumkin render oynasidan render, uh, render demak uh, render nastroyka oynasidan ishlatishimiz mumkin va qo'shimcha mana panel sifatida ham uh, korona renderda shunaqa bir demak paneli bor mana bu joydan ham biz interaktiv yoki render shularni ishlatishimiz mumkin bo'ladi va mana bu joyga bosib turib ham demak renderni o'zi yoki start interaktiv shularni bittasini ishlatishimiz mumkin bo'ladi As interaktiv render bilan interaktiv render bilan asosiy renderni farqi o'zi har doim sifatli rasm uchun masalan, ish umumiy tugagandan keyin sifatli rasm chiqarish uchun interaktiv render deyarli qilinmaydi balki asosiy renderga qo'yiladi interaktiv render bilan asosiy renderni farqi misol uchun mana shu render oynasini burchagidan kattalashtiradigan bo'lsam render oynasi mana mana bu joydi pikseliga ahamiyat berib tursangiz qancha kichkinalashtirsam shuncha kichrayadi pikselda qancha kattalashtirsam pikselda bu narsa shuncha kattalashadi asosiy renderimizda mana kommondan o'sha uh, renderimizni demak nechiga necha netice разрешенияd qilmoqchimiz qanaqa pikselda bo'ladi buni misol uchun qancha katta bersak deylik bir uch mingga uch ming yoki undan baland uh, asosan bir bir yarim ming ikki ming piksel atrofida beriladi разрешения uh, mana shuni qancha katta bersak ana o'sha разрешения bo'yicha bilan o'sha разрешение bo'yicha render qiladi uni uzoqlashtirib yaqinlashtirsak ham faqatgina mana shu bergan parametr bo'yicha render qiladi bu demak son qancha katta bo'ladigan bo'lsa shuncha render vaqti ham sekin bo'ladi va shuncha bizada rasmimiz ham demak sifatliroq chiqadi Uh, modellar ham har doim uh, mana korona demak materiallarda bo'lmaydi modellarni materiali ko'pincha vreyda bo'lishi mumkin va mana bu darsimizda biz hozir uh, polni modelni konvert qilganimizdek ko'rib agar renderda ko'rinmasa misol uchun vrey material ishlatilgan renderni bosdik ko'rinmadi albatta uni konvert qilib koronaga uh, bemalol yana uni o'zgartirib ishlatishimiz mumkin bo'ladi Uh, render to'g'risida umumiy qisqacha uh, demak fikrlarimiz shu hozircha uh, asosiy demak renderga tegishli mavzularni biz interyer va eksteryer darslariga olib qo'yamiz chunki uh, render bu shunaqa jarayonki bizni ish jarayonimizga juda ham bog'liq biz ya'ni svetni qanaqa qo'ydik materialni qanaqa ishlatdik o'shaning uchun biz ish jarayonida judayam ko'p har doim render bilan birga ishlaymiz o'shaning uchun professional vizualizatorlar ko'pincha ikkita monitor bilan ishlashadi bitta monitorga misol uchun mana shu render oynasini o'zini chiqarib qo'yishadi mana uh, misol chetga surib o'sha e, ikkinchi monitorga misol uchun render oynasini o'zini chiqarib yoqda ishlab bemalol qarab turiladi u yoqda nima bo'layotganini bu judayam qulay demak ish jarayoni hisoblanadi Uh, renderdan chiqqan demak bizada rasmlar ko'pincha fotoshopda ya'ni ko'rib chiqiladi fhotoshopda post obrabotka deyiladi uh, ana o'sha post obrabotkalarda rasmdagi biron bir sal qorong'iroq bo'lishi mumkin yoki uh, biron bir ranglar uh, sal xiraroq -ra ko'rinishi mumkin ana o'sha narsalar ko'pincha uh, post obrabotkada fotoshopda to'qirlanib chiqadi lekin korona uh, renderni yana bitta uh, plus taraflardan bittasi mana shu uh, renderni sifatini mana shu panelni o'zida ham juda yam yaxshi natijalarga erishsa bo'ladi o'zini uh, mana shu lut nastroykalari bilan yoki mana bu ton mapping degan uh, nastroykаlarni o'zi bilan ham juda judayam yaxshi natijalarga erishsa bo'ladi uh, yana qaytaraman korona renderda sifatli render qilish uchun kompyuterni kuchi yaxshi bo'lishi kerak kompyuterni parametrlari yaxshi bo'lishi kerak o'shanda renderimiz yana ham tezroq va sifatliroq demak bo'lib chiqadi render to'g'risida hozircha shu keyingi asosiy darslarimizda yana ham batafsil gaplashamiz